Rimning Roma jamoasi ustozi Jose Mourinyo klubning rasmiy saytiga katta intervyu berdi. Suhbat davomida Mourinyo hamyurtimiz Eldor Shomurodovning transferi va o'yin haqida fikr-mulohazalarini bildirdi. Jumladan u Betis bilan dramatik kechgan o'yindagi ishtirok haqida gapirib, "Menimcha biz 50-55 daqiqa yaxshi o'ynadik. Yaxshi raqobat uyushtira oldik. Eldor Shomurodov 2 kun avval jamoaga yetib kelganiga qaramay, juda yaxshi o'yin ko'rsatdi. U bizda qanday futbolchi bor ekanini ko'rsatib berdi. Keyin esa hammasi yomon yakunlandi," deydi mutaxassis. Shuningdek, u o'sha kungi emotsional holatlar uchun javobgarlikni o'z zimmasiga oldi. Jurnalistning, "Siz Rui Patricio va Eldor Shomurodov bilan ishlashga qaror qildingiz. Nima deb o'ylaysiz? Ular Romaga nimalar bera oladi?" degan savoliga quyidagicha javob berdi. "Juda ko'p narsa. Qarang, transfer oynasi men tasavvur qilganimdan biroz farq qildi. Men rahbariyatga va bosh menejerga jamoa haqida qanday fikrda ekanligimni va jamoamning dastlabki bosqichini qanday ko'rishimni aytdim. Transfer oynasi boshqacha bo'lib chiqdi. Chunki biz Spinatsolani uzoq muddatga yo'qotdik. Shuningdek, Jekodan ayrildik. Biz boshda 2 nafar emas, balki faqat 1 hujumchi haqida o'ylagan edik. Chap qanot himoyachisining esa hech qachon hisobini olmagan edik. Transfer maqsadlari o'zgarib, qiyinlashib ketdi. Rejalar biz kutgan tomonga qarab ketmadi. Biz boshqa yo'lga tayyorlangandik. O'ylaymanki, klub yaxshi ishlayapti. Lekin men klubga biz amalga oshirgan transferlar uchun minnatdorchilik bildirishim kerak. Biz juda yaxshi yosh o'yinchi Vina bilan shartnoma tuzib, ajoyib natijaga erishdik. Rui haqida gapirsam, men har doim Rui bu Rui deb aytaman. U terma jamoada 100 dan ortiq o'yin o'tkazgan. 4 yoki 5 yil Premier Ligada o'ynagan. Rui bu Rui. Rui bu barqarorlik. Rui odatda juda katta istichillik bilan o'ynaydi. O'ynaydi va yana o'ynaydi. Eldor bilan shartnoma tuzdik, chunki bizga biroz harakatchanlik, biroz tezlik, hujumda uyushqoqlik kerak edi. Biz bundan juda xursandmiz," deb javob berdi Mourinyo. Shuningdek, jamoa ruhiyati haqida gapirar ekan, mentalitet shunday. Biz har bir o'yinda g'alaba qozonishimiz shart deb o'ylasak, shundagina hech kim bizni to'xtata olmaydi," dedi portugaliyalik taniqli mutaxassis. Ma'lumot uchun, Eldor Shomurodov Roma tarkibida 2 ta o'rtoqlik o'yinida qatnashib, 2 ta gol, 1 assist qayd etdi va 1 ta golli vaziyat yaratdi. Roma mavsumdagi ilk rasmiy o'yinni 19 avgust kuni Konferensiyalar Ligasida Turkiyada Trabzonspor jamoasiga qarshi o'tkazadi. Italiya A seriyasi doirasidagi ilk uchrashuvda Fiorentinani klubning uy stadioni Olimpikoda 22 avgust kuni qabul qiladi. Biz Eldor Shomurodov jamoasi va hamyurtimizga omad tilaymiz. Obuna bo'lishni va like tugmachasini bosishni unutmang.